Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Bugungi video darsimizda bitta ajoyib foydali bo'lgan video tayyorlashga harakat qildik. Ya'ni bu videomiz mana bunday PDF fayllarni qanday qilib Word'ga yoki bo'lmasa Excel'ga o'tkazishlarni ko'rsatib beramiz. Buning uchun bironta PDF faylga kirishimiz kerak. Misol uchun shu yerdan hozir misol uchun mana bu PDFni ochamiz mana. PDF variantda tayyorlangan hujjat mana shu PDF formatda tayyorlangan hujjatni biz Word'ga yoki Excel'ga o'tkazib olishimiz kerak. Juda ham oson usulini ko'rsataman hozir sizlarga. Buning uchun bizga kerak bo'ladi mana bu Fox Phantom PDF degan dastur kerak bo'ladi. Bu dasturni Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. O'sha yerdan yuklab olishingiz mumkin va kompyuterga ustanovka qilasizlar. Kompyuterga ustanovka qilganimizdan keyin biz mana bu dasturni o'rnatganimizdan keyin o'sha PDF faylimizni ochsak, mana shu ko'rinishda chiqadi. Ya'ni mana bu Preobrazovat degan joy chiqadi. Shu yerdan, ya'ni mana bu ofis dasturlarida o'tkazishni bo'lsangiz, misol uchun mana Word'ga o'tkazamiz shuni. Sonra rabo chiqdi, o'tish ballarini saqlanib qolamiz. Mana bu joyda mana foiz ketadi. Ozroq vaqt kutib turamiz. Agar bizning o'tkazayotgan faylimiz kattaroq bo'lsa, sal ozroq kutamiz. Agar kichik fayl bo'lsa, bemalol ozgina vaqt kutib turamiz. Tezda bizga o'tkazib beradi. Mana ozroq kutib turamiz. 80% bo'ldi. Xo'p, mana Word dasturida ochilyapti mana. Ko'ryapmiz mana. Mana Word'da ochilyapti. Bemalol endi buni mana bu o'zgartirib ichidagilarni o'kimsa, mana shuni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Mana ko'ryapmiz mana o'chirib yozishimiz mumkin bo'ladi. Agar endi biz boyagi faylimizni Excel'ga o'tkazmoqchi bo'lsak, Excel'ni bosamiz endi mana rabot stol. Yana ozroq kutib turamiz. Shu bilan Excel'ga ham o'tkazib olsak bo'ladi. Bemalol ishlov berib o'zgartirishimiz mumkin. Ko'pchilikda uchraydigan muammolardan biri bu eng oson usullardan biri. Men mana bu hozir kutib ko'ramiz. Turamiz. Mana Excel'de ham ochyapti. Mana bemalol Excel'ga o'tkazib olib, sonlarni almashtirishimiz mumkin bo'ladi mana, ko'ryapmiz mana. Bemalol nomlarni almashtirib Excel'ga o'tdi bu jarayon. Yo'qotishimiz mumkin bo'ladi. Bu dasturimizni mana bu Fox Phantom dasturimizni Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. Bemalol o'sha yerdan o'tib yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.